Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Zamira xola yakka-yu yagona o'g'liga o'zi istagan qizni olib bera olmaganidan armonda edi. Yarasiga qo'shnilarning piching gapi gazak bo'ldi. Qo'shni, mahallada qiz ko'rgandek, shahardan kelin qilganingizga qoyil qolmadik. Erkatoyingizning ko'ngliga qarabsiz-u, o'z kuningizni o'ylamabsiz-da. Xolaning biroz qon bosimi oshgandek bo'ldi. Kelin olsam, ro'zg'or yumushlaridan qutulaman deb turgan bir paytda shaharlik oyimcha lab burib qosh kersin etadi. Hali to'y bo'lmasdan bo'lajak kelinga nisbatan ko'nglida g'ayirlik uyg'ondi. Zamira xola dardini ichiga yutib, gumbul qarz to'y qildi. Bolamning ishqi shu günaga ketibdimi? Mayli, ko'naman deb o'zini o'zi tinchlantirdi. Yarim tun bo'lishiga qaramasdan kelin tushgan uyning chirog'i yoniq. Derazalari ochiqligi uchun Asrorjonning zavqlanib kulgani eshitilib turibdi. Kelin unga nimalarnidir tinmay gapiryapti. Zamira xola bolalarining inoqligidan ko'ngli xotirjam bo'lsa-da, o'zining yolg'izligidan ezildi. Uzum ishkomiga suyanib, xayoli uzoq-uzoqlarga ketdi. Zamiraxon ota-onasining roziligi va tanlovi bilan yig'lay-yig'lay Avazjonga turmushga chiqqandi. Ko'ngil qo'yish, uchrashuvga chiqishlar qayoqda deysiz? Yostiqdoshining keng yelkalari, yanoqdor yuzini birinchi marta chimildiqda ko'rgan. Ko'rganu, shuncha ko'z yoshim uvol bo'libdi-da, bunday burgut burun yigitni qaydan ham topardim deb ich-ichidan suyungan. Avazjon ham kelinning kiyik ko'zlariga bir ko'rishdayoq oshiq bo'lgan. Sarxush damlari uzoqqa cho'zilmadi boyaqishlarning. Bir-birining didoriga to'yib ulgurmay, yangi kuyovni harbiy xizmatga chaqirishdi. Uzoq emas, juda uzoq o'lkalarga jo'nab ketgan yorining tuyg'ularini, simosini faqat maktublarida his etib yashay boshlagan Zamiraxonning tez-tez boshidan qushi uchib, ro'zg'or ishlarga yaramaydigan bo'lib qoldi. Kelinidagi g'ayri-odatiy holatlarni ko'rib, bilib turgan qaynona tez orada xonadonida yangilik bo'lishini ko'ngli sezdi. Hali g'o'rgina keliniga ham o'zini ehtiyot qilishini tayinladi. O'zidagi xushxabarni qaynonasidan eshitgan kelinchak biram quvondiyey, sevinchi ichiga sig'may, kuyoviga 250 xat yozdi. Alp kelbatim, qora qoshim, sizga bizdan alangalik salom. Tag'in Mittivoydan ham. Nasib etsa, yonimizga qaytsangiz, bir ajoyib to'y qilamiz. Ko'payishib kutib olamiz sizni. Mahallamizdagi g'ilmon tegirmonchining o'g'li sizni Sibirda ko'rgan emish. Harbiy xizmatdan qaytganiga 2 kun bo'ldi. Aytishicha, siz yanada to'lishib, oqarib ketgan emishsiz. U yoqlarda oftob chiqishi mahol deyishadi. Ehtiyotingizni qiling. Quyosh tushmas joylarda zotiljam bilan kasallanish avjiga oladi deb eshitganim bor. Bizda ham qish qattiq keladiganga o'xshayapti. Oyimizning oyoqlaridagi bot kasali qo'zg'ab turibdi. O'sha yoqlarda yovvoyi g'ozlar ko'p bo'lsa kerak. Bittasini shart so'yib yog'ini jo'nating. Kelguningizcha oyjonimni yoningizga yugurib chiqadigan qilib qo'yaman. Bizdan xavotir olmang. Issiqroq kiyining. Omon bo'ling. Sizni sog'ingan va javob xatingizni intizor kutayotgan Zamirangiz. Agar bu maktub xayrlashuv, vidolashuv maktubi ekanini bilganida yuragining eng tubidagi tuyg'ularining qaymog'ini bitmasmidi? Kechinmalarining sarasini ilinmasmidi? Nahorda darvozaning bejo taqillashi kelinchakning ichiga og'riq soldi. Qaynonasining to'satdan uvvoz solib yig'lashidan Avazjonga nimadir bo'lganini ko'ngli sezdi. Uy kuysin shu qora xatning. Qora kunlarni boshlab kelgan bir parcha qog'oz shuncha taqdirni alg'ov-dalg'ov qilib yuboradi deb kim o'ylabdi deysiz? Yuragining yonida Avazjonning zurriyoti yashayotganligigina Zamirani biroz tinchlantirdi. Bor umrini farzandiga baxshida etishga qaror qildi. Qaynonasining shuncha haydashiga qaramay ota uyiga ketmadi. Avazjonning onasi ham Zamiraxonni qizlaridan ziyod
qil umrining so'ngiga qadar kelini uchun ikki qo'li duoda o'tdi. Mana endi Zamiraxonning o'zi ham qaynona. Qaynonasidan boshqa kelinlarga o'xshab zulm ko'rmadi. O'zi ham qaynonasidek bardoshli, mehribon ona bo'la olarmikin? Tag'in tobi suymagan qizning xonadoniga ega chiqishiga indamay qarab turarmikin? Shu o'ylar bilan andarmon bo'lib ko'zi ilindi. Kech uxlagani uchun erta tura olmadi. Xolaning yuziga derazadan tushib turgan bir parcha quyosh nuri butun tanasini qizdirgandek bo'ldi. Sigir sog'ish kerakligi esiga tushib, uchib o'rnidan turdi. O'g'ilxonaga borayotib, chala yarim supurilgan yo'laklarga qarab, kelini haqida birinchi xulosani chiqardi. Qaynona ko'p g'aflat bosib uxlab qolibdi. Kechagina tushgan kelin erta turib, hamma yoqni yog' tusa yalagudek tozalab, sigirni sog'ib, nonushtaga shirchoy tayyorlab turmaydimi? Zamira xola ichidan quyundek quyilib kelayotgan g'alayonni bosishga harakat qildi. Hali o'g'lim ishga ketsin, bu shaharlik oyimcha bilan o'zim gaplashib qo'yaman, dedi ichida. Asrorjon bolam, tur, peshingacha yotasanmi endi? Chiqsang birga tushlik qilamiz. O'g'lim senga aytaman, kelinim sen eshit qabilida, kinoya bilan gapirgan Zamira xola, kelin kuyovning dahliziga bir qaradi-yu, nari ketdi. Shundan so'ng ham kelindan darak bo'lmadi. Dasturxonni to'ydan ortgan yeguliklar bilan to'latgan xola kelinning choy damlab kelishidan umidvor edi. Choy damlab kelish u yoqda tursin, hatto diydorini ham ko'rsatmadi kelin poshsha. Xolaning astoydil jahli chiqa boshladi. O'g'liga choy uzatarkan, qachon ishga chiqasan? Ta'tiling ham tugab qoldi chog'i, dedi. To'ydan bir hafta oldin kelgandim-ku. Hali 20 kunim zapasda, oyjon, deya onasini quchib qo'ydi Asrorjon. Obbo, ilgarilari Asrorjoni ishga ketsa, yuragining bir parchasini uzib ketganday bo'lardi. Hech qo'yib yuborgisi kelmasdi. Ammo ayni damda uning tezroq ishga qaytishini istayapti. O'g'li ketgach, qaynona kelin jangi bo'lmasa go'rga edi. Yolg'izgina o'g'liga bunday noshud qizni kelin qilaman deb sira o'ylamagandi. Ikki ko'cha narida turadigan Sarvi muallimning oydek qizini rad etgan o'g'lidan juda jahli chiqdi. Bo'yi baland, soch taqimini o'padigan, aqli raso qizning nimasi yoqmadi unga? Xola hayron edi. Ayniqsa Zamira xola qizning chevarligiga oshiq bo'lgandi. Ayollarning gap-gashdagi to'y hashami ko'p bo'lsa, kelinim chevar bo'lsa, har to'yga har xil kiyinib boraman deb niyat qilib yurgan xolaning tarvuzi qo'ltig'idan tushdi. Endi bu gaplardan ne foyda? Ko'nglidagi tugunlarni yozish uchun xola qo'shni kampirnikiga gurunga chiqdi. Ancha payt hasratlashib qolib ketdi. Endi uyga chiqaman deb tursa, mahalladagi ayollarning xodimi to'yga aytib qoldi. Sarvi muallim qiziga tovoq olganmish. Endi nega to'yni qilib, tushirib ketishar ekan? Zamira xolaning ichi zimmilladi. Xuddi kelin qilmoqchi bo'lgan qizini birov ilib ketganday his qildi o'zini. Ertaga qo'shni xotinlar chuchvara tugarga chaqirilganini eshitsa ham, eshitmaganga oldi. Hamma yangi kelinning qandayligiga qiziqadi. Lop etib, tambal kelinimdan nolib qo'ymay deb, yig'inga ham chiqqisi kelmadi. Uydan chiqayotganda, tovuqlari ag'darib tashlagan obdasta hali ham shu joyida qimir etmay turardi. Bu kelin kun bo'yi nima bilan band bo'ldi-kin? Poson ko'ylaklarini ko'z-ko'z qilib, naridan beri o'tadi. Bir ishni qoyillatgani yo'q. Yo hali yangiligi uchun iymanyaptimikin? Zamira xola og'rina-og'rina hovlini bir boshidan tozaladi. Qozonga ovqat soldi. Onasining uy yumushlari bilan andarmon bo'lib yurganini ko'rgan Asrorjon hijolatdan yorilay derdi. Hali o'choqqa o'tin qalaydi, hali u yoq bu yoqni yig'ishtirgan kishi bo'ladi. Kun qoraydi hamki, kelin poshsha diydorini ko'rsatmadi. Xola o'g'lidan so'rashga istihola qildi.
hamma narsadan hafsalasi pir bo'lib, o'zi ham yotog'iga kirib ketdi. Devorda osiqlik turgan erining suratiga qarab, to'yib-to'yib yig'ladi. Dardini faqat shu suratga aytadi. Kechinmalariga faqat shu devorlar guvoh. Uydagi gapni ko'chaga tashimaslik, rahmatli qaynonasidan meros unga. Yana shunday istiroblar bilan ikkinchi kechani ham qarshi oldi. Ertangi to'yga oyog'i tortmayotgan bo'lsa-da, kiyish uchun istar-istamas ilgichdan ko'ylagini olib, yukning ustiga tashlab qo'ydi. Bu ko'ylak qancha to'ylarni ko'rgan. Kelinning sepi kemtik bo'lmasin deb, o'zi uchun ikki qarich matoga ham ko'zi qiymadi. Zamira xolaning to'g'araga solishga ulbul ham pishirmadim degan o'y bilan ko'zi ilindi. Qush uyqu bo'lib, ko'p uxlolmadi. Azonlab uyg'ondi. Osmon tim qora, yulduzlar ham so'nganday edi. Fanarini yoqib, og'ilga o'tdi-yu, eshikka ilib qo'yilgan sutpaqir joyida yo'qligini ko'rib hayron qoldi. Molxonada Asrorjon Govmishning yonida fanar yoqib turar, kelini esa xolaning ko'ylagini kiyib sigir sog'ardi. Payqab qolmasin deb, xola sekin ortiga tislandi. Zum o'tmay tong ota boshladi. Hovlining eng chet burchaklariga ham suv sepib supurilganini ko'rgan Zamira xola dastlab ajablandi. Keyin ko'zi yoshlandi. Nonushta hozirlash uchun oshxonaga kirsa, xontaxta usti yangi pishirilgan shirinliklar bilan to'la edi. Xulosa chiqarishga nechog'lik shoshganini mushohada qilib o'tirgan xola bolalarining kirib kelganini ham payqamay qoldi. Harir yopinchig'i ostidan kulib turgan munchoq ko'z kelini ko'ziga pariday ko'rinib ketdi. Ikki bukilib ta'zim qilishlariga mahliyo bo'lib, "Ko'p yashang, quyruq oshang" deyishni ham unutibdi. Onasining entikib qarab turganini ko'rgan Asrorjon, "Oyjon, sizga bir sovg'amiz bor. Yoqsa ham, yoqmasa ham rozi bo'lasiz endi", dedi. Kelin kuyov onani o'zlarining uyiga boshlashdi. Kelinning uyi mato qiyqimlari bilan to'lgan, hamma yoq ivirsib yotardi. "Bu lashlushlarga parvo qilmang, oyjon. Tug'ilgan kuningiz bilan keliningiz sizga ko'ylak tikaman deb kechadan buyon tuzuk quruq choy ham ichmadi. Ro'zg'orga ham qarash olmadi. Bichimingizni o'lchamay tikdi. Qani, bir kiyib ko'ringchi, qanday chevarligiga baho berasiz?" Zamira xola kelini tutib turgan atirgul nusxali ko'ylakni ko'rib, ko'zlari quvonchdan porladi. Egniga ilganida qolipdek turganini ko'rib, kelinini mahkam bag'riga bosdi. Ko'nglidan "Yaxshiyam hissiyotlarim ustun kelib, dilini og'ritib qo'ymaganim" degan o'y o'tdi. Keyin chamandek ko'ylagini xilpiratib, to'g'rasini olish uchun oshxonaga o'tdi va usti dasturxon bilan o'ralgan ikkita to'g'araga ko'zi tushdi. Ortidan yugurib kelgan kelini, "Oyjon, birinchi to'g'arani ochmang" deb yig'lamsiradi. Bu paytda Zamira xola bir to'g'ara tandirdan tushib, kulga belangan somsalarga qarab turardi. "Hechqisi yo'q, bolam. Sigir nima yerkin deb o'ylayotgandim. G'amim aridi. Non yegan sigirning suti mo'l bo'ladi. Asta sekin o'rganadi-da odam." Kelinchak ko'z yoshlarini artib, shirinlik bilan to'latilgan to'g'arani qaynonasiga uzatdi. Zamira xola qaddini g'oz tutib, to'yxonaga kirib borganida hamma qo'ni-qo'shnining nigohi o'ziga qaratilgandek his qildi. Go'yoki ular to'y uchun emas, xolaning tug'ilgan kuni uchun yelib-yugurib xizmat qilayotganga o'xshardi.